Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Koreya Respublikasi Prezidenti Yun Suk Yol rafiqasi bilan birga 13-iyun kuni davlat tashrifi bilan mamlakatimizga keldi. Toshkent xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov va boshqa rasmiylar kutib oldi. Oliy martabali mehmon sharafiga ikki mamlakat davlat bayroqlari ko'tarildi va faxriy qorovul saf tortdi. Tashrifning asosiy tadbirlari ertaga 14-iyun kuni bo'lib o'tadi. Oliy darajadagi muzokaralarda O'zbekiston-Koreya do'stlik va alohida strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqiladi. Sammit yakunlari bo'yicha bir qator hukumatlararo va idoralararo hujjatlar imzolanishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, ikki mamlakat prezidentining qo'shma biznes forumida ishtirok etishi kutilmoqda. Prezident Yun Suk Yol mamlakatimizning boy madaniy tarixiy merosi bilan tanishish maqsadida Samarqand shahriga tashrif buyuradi. Toshkent shahar Mirobod tumani, Abdurauf Fitrat va Sodiqjon Tolipov ko'chasidagi temir yo'l kesishmasining yo'l izida reja asosida ta'mirlash ishlari olib boriladi. Shu munosabat bilan 14-iyun soat 22:00 dan 15-iyun soat 6:00 ga qadar Abdurauf Fitrat ko'chasining Sodiqjon Tolipov ko'chasi bilan kesishgan qismigacha avtotransport vositalari harakati cheklanadi. Bu haqda Toshkent mintaqaviy temir yo'l uzili filiali xabar berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi, Davlat xavfsizlik xizmati hamda ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda To'rtko'l tumanidagi xonadonlardan birida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda to'rtko'llik fuqaro gerein giyohvandlik vositasini saqlab kelayotganligi fosh etildi. Ushbu xonadonda istiqomat qiluvchi fuqaro xolislar ishtirokida shaxsiy ko'rikdan o'tkazilganda ichki kiyimiga yashiringan selofan paketda oq rangli, o'tkir hidli kristal simon modda borligi aniqlandi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, mazkur fuqarodan ashyoviy dalil sifatida olingan moddalar sof vazni 26.196 gramga teng bo'lgan gerein giyohvandlik vositasi ekan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasining Ayritom chegara bojxona posti orqali qo'shni davlatdan O'zbekiston Respublikasiga o'tish uchun kirib kelgan avtotransport vositalari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda fuqaro NO boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi kabinasining yashirin joyiga aksiz markasi bilan markalanmagan qiymati 42 million so'mlik 1400 quti tamaki mahsulotlari borligi aniqlandi. Yana bir holatda mamlakatimizga o'tish uchun kirib kelgan fuqaro MU boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi bojxona nazoratidan o'tkazilganda avtotransport vositasi kabinasiga yashirin joylashtirilgan hamda aksiz markasi bilan markalanmagan qiymati 25 million 800 ming so'mlik 644 quti tamaki mahsuloti ushlab qolindi. Ayni paytda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari surishtiruv harakatlarini olib bormoqda. Avstraliya G'azo sektori aholisiga qo'shimcha 10 million dollar gumanitar yordam berishga qaror qilgan. Bu haqda qit'a davlat yoshlar vaziri In Aliga tayanib, Nine News nashri xabar berdi. Ta'kidlanishicha, ko'mak Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jahon oziq-ovqat dasturi orqali Falastin aholisini oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun yuboriladi. Vazir so'nggi 8 oyda Avstraliya qiymati jami 72.5 million dollarga teng insonparvarlik yordami ko'rsatganiga ham e'tibor qaratgan. Kuvayt janubidagi Mangov shahrida turar joy binosida chiqqan yong'in 41 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Bu haqda mamlakat bosh vaziri o'rinbosari Shayx Fahod Yusuf Saud As-Saboh ma'lum qilgan. U mulk egalarini qurilish qoidasini buzishda va ochko'zlikda aybladi. Mamlakat ichki ishlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, yana 40 nafarga yaqin inson tibbiy yordam ko'rsatish uchun shifoxonaga yetkazilgan. Yong'in o'chirilgandan so'ng qutqaruvchilar va tergovchilar qurbonlarni qidirishda davom etdi. Zarar ko'rgan bino egasi ehtiyot shart bilan hibsga olingan. Saudiya Arabistoni podshohining Makka shahrida Haj media forumi bo'lib o'tmoqda. Islom hamkorlik tashkiloti axborot agentliklari ittifoqi yozishicha, mazkur anjuman ishtirokchilarga yangiliklarni ommaviy axborot vositalari orqali yoritishda innovatsiyani ilgari surish, zamonaviy texnologiyalardan samarali foydalanish bo'yicha yangi imkoniyatlar taqdim etadi. 10-iyunda boshlangan interfaol raqamli texnologiyalar salohiyatini namoyish etayotgan ushbu tadbir 150 dan ziyod mahalliy, 1.5 mingdan ko'p xalqaro ommaviy axborot vositalari xodimlarini jamlagan. Forum doirasida 11 yordamchi media hududi va ziyoratchilarga ko'rsatilayotgan xizmat jarayoni aks etgan interfaol media ko'rgazmasi tashkil etilgan.
Malayziyaning Kuala Lumpur shahrida 2025-yil bo'lib o'tadigan U20 Osiyo Kubogi saralash bosqichiga qur'a tashlandi. Unga ko'ra, O'zbekiston U20 terma jamoasi B guruhidan joy olib, Xitoy Tiapi mezbonlik qiladigan saralash guruhida Bahrayn, Kambodja va Nepal kabi jamoalar bilan raqobatlashadigan bo'ldi. Guruh bahslari 21-29 sentyabr kunlari o'tkaziladi. Unda 10 ta guruh g'olibi va guruhlarda 2-chi o'rinni egallagan 5 ta jamoa 2025-yil 6-23 fevral kunlari Xitoyda o'tadigan Osiyo Kubogi final bosqichida ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. 2025-yil Saudiya Arabistonining Ar-Riyod shahrida yopiq inshootlardagi Osiyo o'yinlari o'tkaziladi. Ar-Riyoddagi ushbu nufuzli sport tadbiridan avval, aniqrog'i shu yilning noyabr oyida Tailandning Bangkok shahrida koronavirus pandemiyasi sabab 2021-yilda o'tkazilmagan yopiq inshootlardagi Osiyo o'yinlari tashkil etiladi. Quvonarlisi, mazkur musobaqalarda O'zbekiston delegatsiyasi ham ishtirok etishi kutilmoqda. Osiyo Olimpiya Kengashining rasmiy xabariga ko'ra, 2025-yilgi yopiq inshootlardagi Osiyo o'yinlari dasturiga havaskor aralash jang san'atlari, ya'ni MMA sport turi ham kiritildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.